assalomu alaykum kanalimizni kuzatuvchilari kanalimizga xush kelibsiz siz bilan yana bir marta g'oyibona ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman bugungi video videoroligimizda mana shu chiroyli ko'ylagimizni qanday bichilishini va tikilish jarayonini birgalikda kuzatamiz quyidagi o'lchamlar tikilayotgan ko'ylagimizning o'lchamlari hisoblanadi razmerimiz 52 ikkinchi keling bitishni boshlaymiz bizga umumiy hisobda 280 sakson material kerak bo'ldi yuqoridan qirq santimetr kaketkani hisobini chiqarib etagimizni uzunligini hisoblab chiqarib oldim 110 yuz uzunlikda hosil bo'ladigan ko'ylak uchun 73 uch santimetrlikda etak qism bitishimiz kerak shu joyda yarim quyosh buklov holatda bichiladigan etakni ikki xil variantda ko'rsatib o'taman mana bunday qilib buklab bel aylanamizni to'rga bo'lamiz va 5 santimetr ozgina sborka tushirish uchun qo'shib hisoblab ko'ramiz 30 santimetr hosil bo'ldi mana bu joydan burchakdan har ikkala tomonga o'lchaganimizda teng bo'lishi kerak kaoyimiz chiroyli chiqish uchun bu birinchi variantimiz bu variantda bichganimizda materialimiz u darajada ekonom bo'lmasligi mumkin etak qismimizning uzunligi 73 uch bo'lishi kerak ikkinchi variant esa mana shu buklovimizni biroz torroq qilib etagi u darajada keng bo'lmagan qilib buklov hosil qilib bichishimiz mumkin mana mana shu joyni o'ttiz santimetr kenglikda qilib olamiz aylanamiz yuz yuzni to'rtga bo'lsak yigirma besh besh santimetr sborkaga qo'shdim o'ttiz santimetr mana bu joyda ham har ikkala tomondan yuqoridan o'lchaganimizda teppa teng uzunlik hosil bo'lishi kerak o'ttiz santimetrlik chizig'imizdan keyin 73 uch santimetr uzunlikda belgilar qo'yib olib tutashtiramiz ya'ni etak qismimizni uzunligini belgilab qo'yamiz bu variantda bichganimizda yonidan ortgan materialimizdan biz kaketkalarimizni yoki yenglarimizni bichib olishimiz mumkin bo'ladi ikkiyu sakson santimetrlik materialdan etagi kasoy yengi uzun oldi zaxodli ko'ylak lozim chiqarishimiz kerak qizlar o'rtasini belgilab qo'ydim yana bir dona materialimizni yonidan ortgan tarafidan mana shuncha kenglikda buklab hozirgina bichib olgan etak qismimizni bostirib kesib olamiz etak qismlarimizdan qolgan masofadan lozim uchun uzunlikni belgilab alohida qilib olib qo'ydim lozimimizni uzunligi to'qson besh santimetr uzunlikda bo'lishi kerak mana bu ortgan tarafdan esa keyinroq yeng bichib olishimiz mumkin qizlar ortgan qiyqindi materiallardan kaketga bichishimiz uchun avval andaza tayyorlab oldim kaketkamizni tayyor 40 santimetr 2 santimetr chok haqi bilan uzunlikni belgiladim mana bu joyda zaxod uchun ya'ni bir biriga o'tkazilishi uchun o'n ikki santimetr masofa tashladim shu chiziqdan keyin yelka kengligimizni ikkiga bo'lib chok haqi berdim bo'yin o'yindimizni kengligiga 7 santimetr qildim oldi o'yindim juda yam kichkina bo'lsin yopiqqina bo'lsin degan klientim uchun 18 sakkiz santimetr chuqurlikni o'lchadim va shu chiziqni to o'n ikki santimetrni yakunigacha tutashtirib chizdim yelkani uch santimetr qiyalatamiz ko'krak uzunligimiz bizda 26 olti santimetr mana shu joydan ko'krak aylanamizni to'rtga bo'lib bir santimetr chok haqi bilan kenglikni belgilab oldim va və... pastki qismimizni kengligini shunga nisbatan bir santimetr kam qildim chunki vetichka qilmoqchiman vetichkadan keyin o'zimizga kerakli kenglikni olib ortiqchasini kesib tashlashimiz mumkin proymamizni chuqurligini yigirma bir santimetr qildim endi bemalol andazamizni kesib chiqishimiz mumkin qizlar bu fason uchun andaza tayyorlamasdan priyama materialni o'zida ham bichish mumkin lekin ortgan materiallarimiz burchak burchak bo'lganligi sababli chizgan chiziqlarim darajada ko'rinmadi va mana bunday qilib tushuntirib berish oson bo'lmasligini hisobga olib andaza tayyorlab oldim osongina andazamizni bostirib bostirib kesib qo'ya qolamiz mana bu joydan 12 ikki santimetrlik zaxodni hisobini tashlab undan keyin kenglikka 9, yuqoriga esa 8 santimetrlik vitechkani kesib qo'ydim endi yana bir dona ortgan materialimizdan chiqadigan joydan andazamizni bostirib kesib olamiz mana shu joyda zaxodimizni bir tarafiga ozgina chok tushadigan bo'lib chiqdi chunki kenglikka yetmadi materialni iloji boricha ekonom qilishimiz kerak chunki fasonimizga ko'p material rasxod qilishga to'g'ri keladi ekonom qilmasak yetmay qolishi mumkin yetmagan joyga ortgan materialdan qo'shib bichib oldimoldi taraf kaketkamizni bichib tayyorlab oldik yana ortgan materiallarimizni mana bunday qilib ustma ust qilib taxladim kaketga chiqadigan darajadagi joydan yelka kenglikini yigirma ikki uzunlikni qirq ikki bo'yin o'yindini kengligini sakkiz yelkamizni qiyaligini uch ko'krak uzunligimiz yigirma olti va ko'krak aylanamiz oldiga nisbatan bir santimetr kengroq chunki orqani o'rtasida choki bor mana bu joy ko'krak aylaniga nisbatan bir santimetr kam tutashtirib chizamiz proymamizni xuddi oldidagidek qilib belgilab olamiz kenglikka 10 santimetr yuqoriga 12 ikki uzunlikda vitichka chizib qo'yamiz endi yeng yen bichib olishimiz kerak yengni esa mana bu lozimdan ortgan tarafdan bichishimiz kerak lozim uchun mana bu bo'lakni kesib olib qo'ydim mana bu joydan ikkiga buklab keyin bichishni boshladim yengimizni uzunligini 45 besh qilib belgilaymiz yengimiz aslida 59 to'qqiz uzunlikda qolgan qismiga yana ozgina kosoy shaklda yengimizga доbavka qilib olamiz mana bu joyni kengligi 22 ikki santimetr chok borligi uchun 22 qildim aslida 21 bo'lishi kerak mana bu joydan 5 santimetr sborka uchun tashlab oldim va proymani uzunligini 22 ga hosil qildim ya'ni mana shu chekigacha 22 ikki mana bu joyimiz hozircha 18 sakkiz santimetr keyinroq chokdan keyin toraytirib olishimiz mumkin yoki chokka kirgandan keyin o'n yetti o'n olti qolishi mumkin xuddi shunday buklov hosil qilib yengimizni ikkinchisini bichib olamiz yetmagan joylarga esa ortgan materiallarimizdan qo'shib olamiz tikib olgandan keyin o'zimizga kerakli razmerga solib olishimiz mumkin shuning uchun kesmadim endi tikilish jarayonini birgalikda kuzatamiz ko'ylagimizni oldi tarafi o'yindisi cho'zilib ketmasligi uchun mana bunday lentichkadan foydalandim bu lentichkamiz xuddi felizelindaqi bir tarafi kleyli ikkinchi tarafida esa uch to'rt qator tortilgan iplar bor bu lentalar специальный sotiladi bozorlardan so'rasangiz topishingiz mumkin mana shu lentichkani yopishtirib olsak bo'yin o'yindimiz cho'zilib ketmaydi tiketganimizda biz aytgan formada turadi endi qizlar bo'yin o'yinimizga pirpirek qo'yish uchun mana shu masofani o'lchab olishimiz kerak bizda 47 yetti hosil bo'ldi lozimimizni tepa tarafdan ozgina olishimizga to'g'ri keldi 10 santimetr pirpirek uchun kesib oldim buni kengligi 1,5 yarim metr ya'ni materialimiz hozir to'rga buklangan holatda demak eni 10 santimetr uzunligi 1,5 yarim metr uzunlikdagi materialimizdan pirpirek hosil qilishimiz kerak birpiragimizni faqat oldi tarafga qo'yishga to'g'ri keldi orqa tarafga yetmaydi chunki birpiragimizni bir chekkasini buklab oldim va sborka tortib mana oldimizni formasiga moslab kesib oldim ikkinchi tarafimizga ham xuddi shunday mana shu birpiragimizni oldi o'yindimizga hozirgina felizilin yopishtirilgan liniyamiz bo'ylab сборкаlarni teng miqdorda tushadigan qilib yoyib birlashtirib tikib olamiz yelka tomonimizni ham birlashtirib tikib qo'yamiz har ikkala bo'yin o'yindimizni xuddi shu holatda bezatib chiqamiz mana bu tayyor holati mana bar pipiragimizni eng boshlanishini yelkamizga birlashtirib tikib oldik pastki qismimizni ham mana mana bu joyni tikib qo'yganmiz oshiqcha joylarni kesib tashlashimiz mumkin shu joyni ham tikib olishimiz kerak endi yelka choklarimizni birlashtirib tikamiz va chokimizni overlock qilib dasmollab qo'yamiz qizlar bo'yin aylanamizga ishlov berish uchun materialim qolmadi ya'ni judayam mayda mayda bo'laklar qoldi shu sabab xuddi shunga o'xshash shtapel materialdan mana bunday qilib kengligini bir yarim ikki santimetr kenglikda buklov hosil qilib dazmollab chiqdim dazmollangan bo'lagimizni kesib chiqdim natijada mana bunday lentochka hosil bo'ldi bu lentochkamizni bo'yin aylanamizga aylantirib tikib chiqishimiz kerak iloji boricha chekkarog'idan chok berishimiz kerak chunki lentichkamizni yana bir marta qaytarib tikishimizda qiynalmasligimiz uchun orqa bo'yin aylanamiz va oldi tarafimizni zahotini yakuniy qismigacha lentichkamizni tikib qo'ydik endi averlok qilib chiqamiz va mana bunday qilib buklab ustidan chok berishimiz kerak averlogimizni berkitib shu buklovni chekkasidan chok yurg'izib chiqamiz istasangiz mana shu joyga ortgan materialdan ksо beka kesib olib аккуратно qilib qo'yib tikib chiqishingiz ham mumkin mana bu bo'yin o'yinimizga ishlov berganimizdan keyingi ko'rinishi Juda ham chiroyli chiqdi mana bu orqa tarafimiz bu lentichkamizni qo'shib tikkandan keyin сборка uchun yurg'izgan iplarimiz va bir paragimizni kaketkaga qo'shib tikkan choklarimizni so'kib tashlashimiz kerak endi koketkamizni mana shu holatda bir biriga o'tqazib bo'yin aylanasini o'n sakkizga tayyor qilgan holatda o'tqazib pastki qismini bir biriga birlashtirib qo'lchoki bilan tikib chiqamiz tayyor bo'lgan кокетkamizni razmerlarini tekshirib ko'ramiz yelka kengligimiz ham chok haqi bilan tayyor bo'ldi ko'krak aylanamiz ham chok haqi bilan va bel aylanamiz ham chok haqlari bilan tayyor bo'ldi ya'ni hech qayerda ortiqcha joyi yo'q kesishga ehtiyoj yo'q avvaldan etak qismimizni yuqori tarafiga ikki qator сборка uchun chok yurg'izib olgandim xuddi shu сбoркаni кокетkzni kengligi bo'ylab yoyib birlashtirib tikib chiqdim tikilgandan keyin chokimizni dazmollaymiz orqa tarafimizni ham xuddi shunday razmerni kaketkamizga moslab chok beramiz va overlockdan keyin dazmollab qo'yamiz mana qizlar ko'ylagimizni yarim tayyor holati judayam chiroyli chiqyapti oldi tomoniga pirparagiga u darajada ko'p sборka bermadim chunki materialimiz shtapel o'zini formasini har doim ham ushlab turolmaydi sborka ko'paygan sari yuvilganda pirparagimiz osilib ketishi mumkin yon choklarimizni proymadan boshlab to etak qismimizgacha birlashtirib tikib olamiz tikayotganimizda koketkamizni choklari bir biriga to'g'ri kelishi kerak qizlar yengimizni qolgan bo'lagini kesib olishimiz kerak mana bu joyni kengligini o'n yetti santimetr yuqoridagi qirq besh santimetr yengimizni uzunligiga qo'shib olishimiz uchun ya'ni ellik to'qqiz bo'lishi uchun bu tarafga o'n yetti uzunlikda mana bunday kосой buklangan materialimizdan kesib olamiz ya'ni klyeshyeng qilib olamiz xuddi shu bo'lakdan 2 dona kesib oldim va yengimizni uchiga mana shunday qilib birlashtirib tikdim tikilgandan keyin yengimizni pastki qismi ham e'tibor bering averlok qilib buklangan choklarimizni dazmollab chiqdim yengimizni yon choklarini ham birlashtirib tikib olamiz va yopiq holatda tayyor bo'lgan asos qismimizga ya'ni yon choklari tikib tayyorlangan ko'ylagimizni asos qismiga birlashtirib tikib olamiz mana bu joyga ozgina sborka solib qo'yamiz tikyetganda mana 5 santimetrlik sborкa ga masofa tashlagan edik mana shu darajadagi sborka hosil bo'ldi juda ham chiroyli chiqdi keling endi ko'ylagimizni tayyor holatini ko'rib chiqamiz qizlar ko'ylagimizni etak qismini tekislab bir marta overlock qilib chekkasidan chok berib chiqdim 1 santimetr kenglikda ko'ylagimiz juda ham chiroyli chiqdi Klientimning razmeri aslida 48-50, lekin biroz kengroq o'ziga bemalol свободный bo'lib turadigan qilib biroz kattaroq razmerda tiktirdi qizlar bu fasonni avvalroq ham har xil variantda bichilishini andazasini ko'rsatib o'tganman buni kanalimdagi roliklardan ko'rishingiz mumkin tikilish jarayonini mana bu video roligimizda ko'rsatib berishga harakat qildim ko'ylagimizga o'zingiz baho bering sizga agar video rolikni foydasi tekkan bo'lsa layklaringizni like chiroyli komentariyalaringizni ayamang youtube kanalimizdan tashqari telegram kanalimizga ham tashrif buyuring mana shu rolikni ostida opisaniyada ssilkasini qoldiraman bizni qo'llab quvvatlashda davom eting onlayn kurslarimiz bor sotuvda qizlar sotib olib o'qishni xohlasangiz mana shu ekranda ko'rsatilgan raqamlar orqali telegram yoki whatsappdan bizga murojaat qiling kelasi foydali ma'lumotlarda ko'rishgungacha allohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling